Hello, barchaga salom alaykum, shu videorimizda Minecraft lekin Bestman serverida anarxiya o'ynaymiz. Qani bo'lsak ketdik, do'stlar. Video o'tganimga ozgina qotada, bu ahamiyat bermaysizlar. Qatim yo'qda. Do'stlar, xullas shunaqa qilamiz. O'zi meni balansimda 31 million pul bor. Bu minimalniy eng kami. 31 million eng kami. Yeah, resurslar tushdi, no. Shularga ham kerak bo'ladi. И 50 gram bor, helvera 3 kun qilamiz. Shuni jarkadan yeydi. Ovqat kerak, do'stlar, bu oltin olmani yedirib bekor ketkazib shunaqa qilaman. Yo, men bilaman. Bitta suv. Kit player bo'lganman. Voy, тупой! Тупой! Do'stlar, kimdir menga donat qilib bersa, mana shu kitni olamiz mana. Undan keyin Mr. Beast ketdi. Xullas, necha minut bor agar Rare emidi o'ziga. Ye, блин. Do'stlar, xullas o'ziga rare ekan. Yatgancha rasmni ko'z ko'rsataman, do'stlar. Unchalik boy emasman mana. Mana. Unchalik boy emasman. Hammasi ketgan. Bunaqa, bunaqa, unaqa, bunaqa. Menada bo'lardi, bunaqa, bunaqa, bunaqa. Mana, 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 mana. Xullas, mana ketgan bor. И oddiy qilich bor. Display pullimi? Kerak emasmi sizlarga? Mana shu charkani yeymiz. Jo'nam, tezlik bo'lamizda endi. Xullas do'stlar, endi anarxiyada video olaman. Qarang. Boshlang'ich divizion su. Yiq. Ko'rdinglar, do'stlar. Endi biza piyorka orqali mana ozgina pul topaylik. Ko'mir ravshan qilgan olsam ham uncha pul topilmaydi-yu. Lekin shular ham hamma. Shuna qilib 31 million pul topildi, do'stlar. Yo'q, 310 tokenim ham bor. 1 million tokenga haligi qilmoqchiman, bitta chetga ketib olaman. Nasıl berib turing. Va endi ketdik. Taxminan shu yerda ko'rkan olamiz. Atgachi endi mana. Yana. Uchish kerak edi. Ey, bo'ldi, uchirmadi. Cho, display takinmaydi. Do, kallatacha. Ben o'zim ham kirib ketaman o'zi. Ya bu yer qilamanmi? Nima bo'ldi? Soat qoch, resurslar nima o'lish kerak bir. Bo'ldi o'sha. Sizlarga ko'rsatish admin bo'ldi. Men tez yozishga ham o'rganganman. Yomon kerak bo'ladi, aşağıdagi resurslarga yetib olay. Bisir. Uy, tosh bor, oh my god. Mana yerda turib. Chop tez resurslar. Chopdim. Davay. Endi mana shu yerda turib chopish kerak resurslar. Bo'ldi. Hop. Davay. Mana shu meniki bo'lsa, mana shu meniki. Ben bu o'rganimdan kamayib bo'ldi. Straight. Ay, o'shandan o'tib ketishimiz kerak. O'zakdagi oshnam bor, Ro'zakambek. 70-69 million, 70 million puli bor. O'shandan o'tib ketaman, xullas. Ketishga 2000 yil bor. Shaxtadagi hamma resurs menga tushsa ham o'ylayvering, uncha o'tib keta olmayman. Voy! Kim qildi? Qiz bu qildi. Tushunma qarang. Yuhu! Voy! Yo'q. Uchmayman. Uchmayman, tinchgina. Bundan keyin display, bundan hozir shqo'rim qilayapti. Bu normalmi? Na normal. Kalla tashlaydi menimcha, mana aytay. Igroklarimiz tez do'stlar, sizlarga ham tavsiya qilaman. Best Buy'ga kiringlar. Baza qusanglar, iltimos, men kommentariya yozinglar. Meni qo'shinglar, meni bazam yo'q. Grifrit qilib ketishdi bazani. Videoga ololmadim-da. Narsa muammosida tufayli videoga olinolmadim. Dinnomongo. 20 gigabayt to'ldi dedimi? Tezlash. Boshlash kerak do'stlar, давай. Давай. Shu telefonni videoga og'izga gapiradigan g'alati ekan. Ovoz yo'qolib, haligi tez qattiq qilib ketsa, xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Ey do'stim, bitta yangi video yasabdi, yasa chuqur. Elektrida. Meni qutqarib qolishdi. 3. Normal. Kalla tashlash kerak emas edi. Bo'qingni bo'qqim hammani. Jon oldi. Men regeneratsiyaga ozginadan kelib tashlab beraman. Trapka bor esa cho'kisini beraman. Voy, molga o'xshaganlar, menga ham qo'ldirlaring. Sizlar to'lab. To'lmabdi, ko'p perka javob mana shu yerga perka bilan aytaveraman. Uff. Mas. Давай. Настройка aytib bermaysizlar. Kirkani ushlash kerak edi, esdan chiqib qolibdi. Chunki opitlar kirkaga keladi. Ha, molga o'xshagan sekinroq o'yna. Menga ham keyfi 34 million bo'libdi. Yo. Eng man nechinchi o'rinda turganimni aytaymi do'stlar? O'sha balanslarni ko'rganda. Ishoninglar, bot 114. Aytdim. 36 million cho'p bo'ldi. O'shanga endi kamaygandir deyman. 113 aytmasa 96 ga tushgan deyman. Balans 9 desam chiqaman. Agar 113 da tursam. Если что, menga donat qilishinglar ham mumkin telefonda. To, qo'la. Kirkam bor meni. Eshitmadan qo'yib. Kim qo'ylagan joyga, endi qo'ylagan joyga borish kerak. Qo'ylagan, ko'rdim. Atib, chiq. Brat, yedi. Если что, menga donat qilishinglar mumkin. Qiynalib pul yig'ib o'tirmasdan. Va menga ham qoldiringlar. O'zingizga kelinmagan resurslar. Hatto menga ham qoldir. Asli o'zi qo'ylagan endi qoldirsin-da. Boshqalarga ham. Nefritoy broni kiyib shaxtada o'ynaydi. Bir ko'p bittasi nefritoy bronilar kiyib turib do'stlar. Ataylab qilibdi-da, bular ataylab. Elitrada 3. Uf. Hozir biza nimaga o'zgardik? Ye. Qo'la. Yo'q, qo'lami? Cho'p jinni oldiga. Ko'ylani, o'micha, kirkani tuftimi? Ko'yla. 8 ga 8 sindiradigan kirkami? Mending yo'qda, opitni o'lib to'g'irlaydi. Bir bo'lsa keyingi qismlarda mending qo'shaman yoki do'stim bilan o'ynayman. Birortasi jam turibdim. Bu manda 3 litre edi. Voy bila. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamni oxiri qildik. Badıkş. Badıkş ketdi o'yinni pastga. Allaqaydan super odam keldi. Hamma resurslarni uxlatib ketdi. Eshitdinglar. Hamma resurslarni men uxlataman. Men shaxsga ko'rib normalniy kerka yoki donat qilaymi? Ana meni obunachilarim qanchalik zo'rki. Hatto serverim kirarmikin? Kommentariyaga IP'sini tashlab qo'yaman. Jaylik yozib tashlab qo'yman, mana bundoq bosib qo'yadigan. O'zini yozib qo'yaman IP'sini. Vaqt yo'q bo'lmay haligi o'ynash kerak, o'shani olib ketishim kerak. Telegramimizga kirsanglar, o'shan Kristal PvP'da zo'r bankrot bo'lganlarni ko'rsataman. Okey, oltinlar kerak, sotmaysan. Nezerit kovlashadi, do'stlarcha. Voy, resurs kovlagani qo'ying. Kola, ha. Kola, it mushuk bo'lib kovlaydi. Voy. Endi o'zimiz kolamiz yo'qosam bo'ldi. Voy, блин! Ye, tushirmadim. E. Kola, kola. Kola. Mana narongacha yetib olay. Chiq. Yetib olay narongacha jinnili. Bokuz Gamer tushing. Bokuz Gamer tushing. Tushing, baribir pastga tushasiz. Voy, блин. Erkincha zo'r emas baribir. Inani. Voy, bilib qilavermalar, konni qo'yib ketdim. Ya, qoch, qo'lay, uchut. Xatolar qilibdimi? Misik tushirishmoqchi do'stlar. Ya, necha kishini joniga qasd qildilaring itlar. Meni kutinglar, men sizni qo'llab ketman. Atdim, meni kut dedim. Hep ketganlar o'sha ketsin. Mendan tashqari deng. Xo'p, do'stlar, xafa yana PvPchga boraman, u narsa ololmayman-da. O'laveraman, babang qilib, babang qilib. Xullas, maningda ko'ramiz aka sizlarga. Narsalarni ko'rsataman, RTPga boramiz. Ozgina pul topaylik. Mashkonni mashkon tugataylik ichib. 36 million. Yehi. Bitta tekka topaylik olib qoldim. 36 502 000 tengagacha ko'rsatadigan bo'lgan. Do'stlar, если что, yana yaxshi server meni uchratasizlar. И Blaze degan youtuberga obuna bo'lib qo'ying. Da ular ham yangi akkaunt ochdilar. Mening do'stim va kirib obuna bo'ling. Obunachilar rosa rosa kam. Obuna bo'lib qo'ysanglar, menga ham, ularga ham iloji boricha serverga kirib bizga donat qilib beringlar. Muhimi menga donat qilinglar bo'ldi. Mashkondaki dedim, mashkondaki ketdi do'stlar, ko'rsataman. To'g'ri emasmi? Если что, Krishinaga oltinni bosasizlarmi? Birinchi Krishinaga xohlaganingni bosasizlar. Xeyrom 300 minut o'ynaysan, bitta rank beradi, 90 minut o'ynasan ham bitta rank beradi, o'zi ko'rsataman tabda. 300 minut o'ynasan ham to'rtga beradi, 90 minut o'ynasan buni beradi. Qani uni stat.